Ya, yi, yu, ay, aymu, aymu, zaytu, zaytu, maytu, maytu, ra'yu, ra'yu, ramyu, ramyu, yaman, yaman, maryam, maryam, ميزر ميزر ميمن ميمن أيمن أيمن أمرين أمرين زيتين زيتين أيمين أيمين ميتين ميتين. Xo'p, keyingi harfimiz ya harfi. Ushbu harf ham to'rtta ko'rinishga ega. O'zi yakka kelishi, o'rtada, oxirida, mana boshda. Xo'p, o'zi yakka kelishida mana bosh qismi tepada yoziladi, qolgan mana past qismi pastda qoladi. Bosh qismini bundoq boshlaymiz, past qismi pastda qoladi. Mana oxirida kelishi mana bundoq chiziq bilan keladi, sal chiziqdan teparoqda. Qolgani pastga tushib ketadi. Va chiqishda ham chiziqqacha chiqadi. Ya'ni mana bunday qolib ketmasligi kerak. Tepagacha olib chiqish kerak. Va o'rtada kelishi mana bunda qorin qismi yo'q bo'ladi, faqat mana bir-biriga tutashgan qismi qoladi. Chapga, o'ngga. Mana boshda kelish. Chapga, o'ngga. Bitta misol yozsak mana. Aymu misol. Ay mu